Onangni bitta so'kib qo'y. Hammalada Bolaga ham sotib. shunaqa narsalarni o'rgatadimi? Bor, bor, ishingni qilgin. Ye, Azizbek, qara, amaking kelyapti. Amakingni man aytmasimda o'zing so'kka, xo'pmi? E, Shermat, yaxshimisan? He, Qodir, qalaysan? San qalaysan, jiyan? Yonensan. Ko'rdingmi, ota o'g'il manga tortgan. Erkak. E, yosh bolaga ham shunaqa narsa o'rgatadimi odam? E, bor. Domlaliging boshqa joyda qilgin. Bor, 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 bor. Ota o'g'il, yasha. E, o'zing bilasan. Ada, aytganingni qildim, ko'p pul ber. Ey, onangni sani! Nima qilarding boqolma sen tug'ib? Bola, onangga unaqa gapirma. Hammasi san deb boshlangan. Gapirmagin menga, pul bermaysan baribir. Ichishga pul kerakmi yana? Nima? Men aytamanmi? Ichishga pul so'rayotganim yo'q men sendan. Yo'q pul. Ey, gapirma. Kerak bo'lsa tilanchilik qilib pul topaman. Xo'pmi? Ko'chadagi odamlar pul beradi menga.